Ha, kızlar, qo'llar yuqoriga ko'tarib, qaldirg'och qanotida qoqib, ohistalik bilan, nazokat bilan yerga qaraymiz, osmonga qaraymiz. 1 2 3. Hoy qiz, a sen nima qilyapsan? Qani nazokat, qotib qolgansan toshday. Ha, bir. Assalomu alaykum, xolajon. 2. Voy, Ozod. Omonmisiz, xola? Yaxshi keldingmi, jiyanjon? Rahmat. Chiroyli qiz bizni qishloqda. Siz baribir meni tashlab Toshkentga ketasiz. Balkim onam bilan kelib seni olib ketarman. Nima Ketasanmi? Qo'ying. Ketasanmi? Una qamasdi, nima degani? Ey. Demadi?